Navoiyda Ozodga prank. Ответ mana bunaqa bo'ladi. Mana bunaqa. Man prank qilaman, xafa bo'lish yo'q, ukam. Любой narsa qiling. Bo'ldi, mana shu video, ukam, dalil bo'ladi. Qarang, man sizga Besh o'xshab, ol. sizga o'xshab xafa Bo'ldi, bo'la olmayman. 5 ol. Eshiting. Xafa bo'lish yo'q. O'yin boshladimmi? Aha. Men oxirigacha До конца. Bo'ldi, ukam, да, kelishdik. San Oxiri. qo'rqsan. Xafa bo'lish yo'q, давай. Iftorlik. Qayerga boramiz? Ko'zing, ko'zing. Mana bunisi. Allergiyam. O'tdi mana, o'tdi. Allergiya? O'rtoqlar, Ozodda allergiyasi qo'zib qoldi. Qanaqa dori ichirsak bo'ladi? Allergiya dorim bor-ku. Bu Nima bo'ldi? bu boshqacha achyapti. Voy tavba. Ay, okey. Tishi nimadir bo'luvmidi? Suv olib kel, bor. Nimadir bo'luvmidi? Ey, vo, liftda nimadir bor edi, aka. Arimikan? Gul bormidi? Arimikan? Voy, aka. Ocholmayapman. Nega? Voy, bilmayman. Voy. Nima qilamiz? Voy, uryapti, aka. Yo'q, ey. Ocholmayapman. G'alati bo'lib ketolman, senga nimadir bo'lsa. Ozod. Ozod. Qanisan? Ha, piyoda ekansan. Qichishish nimaligini sen ham his qilding, ukam. Qo'lni yaxshilab yuv. Sen menga achinmuding-ku. Qizarib ketganlar. Voy, uyga bor. Yaxshi, mancha. Yo'q, nima qilsa bo'ladi? Voy, voy, aka, aka. Aka, bu ko'z bilan hazillashib bo'lmaydi-yu. Yig'layapsanmi? Yo'q, yosh chiqyapti. To'xtolmayapman.